Sizlar ham e'tibor berasizlar mana shunaqa videolarga yo bitta men e'tibor beraman? Mana, qizlarni oldiga borib turib, bo'lajak turmush o'rtog'ingiz qancha topish kerak desa, so'mdami, dollardami deydi. Shu menga qo'ysa, bitcoinda deyaveraman, opani miyasi yetmay qoladi uni uyog'iga. Aytavering, opa, o'zimiz hisoblab olamiz. Ну, so'mda, допустим, 80 million topsa, undan 60 millionini men o'zimni xarajatlarim uchun ishlataman, o'zim chiroyli bo'lishim. 60 million. Men uyda bitta tipratikan boqaman-da, shunga 20 million sarflasam, где-то Merilin Monroelarni уровень idaqa chiroyli bo'lib qoladi, tushunyapsizlarmi? 60 million. U o'g'il bola bo'lishi kerak 60 million bilan unaqa bo'lib turish uchun, to'g'risida. Qanaqa bola bo'lishi kerak desa, chiroyli, badavlat, kelishgan, aqlli, boy, o'ziga qaraydigan. Opa, u hammasi bitta odamda bo'lishi kerak, siz 5 ta odamni xarakterini aytyapsiz, to'g'risi, bu sizni turishingizga ham qiziq. 3 ta pastdagi videoda ham Lavis ko'rinib turibdi, qo'ysangiz, opa, ularni ruschasiga maza qilaman, bilasizlarmi? Bitta ikkita so'zlar yodlab oladi. Aytib aytib turib, haligi уже окончания lar bir-biriga salto otishni boshlagan. Sekin o'zbekcha qayt. O'zbekcha gaplashaveringlar, aka.